Alloma ulug' mutafakkir tabobat olamining dahosi Abu Ali ibn Sinoning merosini o'rganish va uni tibbiyotga tatbiq etish haqida ko'p gapiramiz. Lekin olimning asarlari nafaqat oddiy kitobxona uchun, balki tibbiyot sohasining mutaxassislari uchun ham o'qilishi va tushunilishi ancha murakkab bo'lgan asarlardir. Ular izohli lug'atga muhtoj. Afsuski, shu bugungi kungacha olimning hech bir asariga izohlar berilmagan. Shuning uchun ham Ibn Sinoning ilmiy merosidan unumli foydalana olmaymiz. 19 yanvar kuni Sepro Group Ibn Sino jamoat fondi ilmiy maslahatchisi bilan hamkorlik bitimi imzoladi. Maqsad, olimning ilmiy merosini tushunarli va izohli holda tibbiyot sohasiga tatbiq etish. Ibn Sino jamoat fondining ilmiy maslahatchisi akademik Abdukarim Usmonxo'jayev allomaning ilmiy merosini to'liq o'rgangan, tahlil qilgan yagona inson. Sepro Group akademik bilan imzolagan bitimiga ko'ra, uning yillar davomidagi o'rgangan ana shu tadqiqot ishlarini va tahliliy asarlarini chop etishi, tarqatishi, mualliflik huquqini saqlab qolgan holda kitoblarni chet elga eksport qilishi mumkin. Hamkorlikda Ibn Sinoning o'z asarlarida ishlatgan terminlar izohli lug'ati, 3 tomlik dorivor o'simliklar ensiklopediyasi, arilar bilan davolash bo'yicha apiterapiya kitobi, uyg'unlashgan an'anaviy va no-an'anaviy tibbiyot kabi 6 kitobi nashr etilib tarqatiladi. Ushbu kitoblar 6 kitoblar bittasi ham hali nashr etilmagan va bular fundamental hisoblanadi. Nafaqat O'zbekistonda, balki butun jahonda bunaqa kitoblar nashr etilmagan. Bu ensiklopediya, lug'at va o'ylayman, bugungi kunda bizani ilm xalqiga va koronavirus paytida bu juda ham dolzar va kerakli kitoblar. Izohida keltirilgan narsalar qanday foyda bo'ladi o'quvchiga? Terminologik lug'atda uchquvdi. Uni azginagina chiqozgandik. A, izohlisini endi qildik. Endi sizlarda chiqozmoqchimiz. Bu izohli lug'at chiqqandan keyin dunyoda bunaqa kitob bo'lmagan ekan. Çünkü Türkler, Fransızlar bunu tan alıştı. Dünyada buna kitap yok. İlacı olsa bize niye koşuyorlar? Katar gidip. Bize birinci kılıyabiz şunu. Bu memorandumni imzolash Ibn Sinoning 1040 yilligi arafasida ko'zda tutilganda, Jamoat fondi UzReport telekanali bilan hamkorlikda ulug' allomaning ilmiy merosini butun dunyoga keng targ'ib qilish maqsadida katta loyihalar amalga oshirgan. Imzolangan navbatdagi memorandum esa ana shu hamkorlikni yana ham mustahkamladi. UzReport bizani bosh informatsion hamkorimiz orqali biz butun respublika va butun jahonga Ibn Sino bobomiz to'g'risida to'g'ri ma'lumot, obyektiv ma'lumot yetkazdik va O'zbekistonda Ibn Sino merosi ilmiy o'rganilish darajasini bizga ko'rsatib berdik va albatta ham xalqaro hamkorlikni ham mustahkamladik. Fransiya, Belgiya, Germaniya, Hindiston, Turkiya, Isroil davlatlaridan mutaxassislar ushbu bizani tadbirlarimizda 3 xalqaro tadbirimizda Ibn Sino jamoat fondi va UzReport telekanali tashkillashtirgan tadbirda chet el hamkorlar ham qatnashdi. Bu yerda xalq tabobati ham bor. Alternativ tibbiyot ham bor. Bildingizmi? Zamonaviy tibbiyot ham bor. Biz bu yerni qiyoslab shuni Londonda qilib olib kelib berdik. Vali tarelkada olib kelgandek. Buni shifokor foydalansa juda katta yutuqqa ega bo'ladi. Tarixi biladi. Qanaqib kelgan har bir narsa davolashda roli bo'ladi. A, oddiy xalq o'qiydigan bo'lsa, uni tibbiyotdan madaniyati o'sishi tabiiy. Tibbiyotdan madaniyati o'sdi degan so'z o'zini sog'lig'ini saqlashi biladi. Dastlabki 6 kitobdan keyin Ibn Sinoning yana boshqa asarlariga keltirilgan izohli lug'atlar ham nashr etiladi. Sepro va akademik olim o'rtasida imzolangan bu memorandum yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida muhim ahamiyatga ega bo'lgan hamkorlik bo'ldi. Ulug' allomaning ilmiy merosini dunyoga targ'ib etishda o'z hissasini qo'shmoqchi bo'lganlarni hamkorlikka chaqirib qolamiz.